11-fevral kuni San-Fransiskoda ko'pchilikni kutirayotgan Samsung kompaniyasining navbatdagi Samsung Galaxy Unpacked 2020 taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu taqdimot marosimida yangi egiluvchan ekranli Galaxy Z Flip flagman hisoblangan Samsung Galaxy S20, S20 Plus va S20 Ultra smartfonlari, undan tashqari simsiz Buds Plus quloqchinlari va shunga o'xshash bir qancha yangiliklar omma e'tiboriga havola etildi. Shunday ekan, keling do'stlar, biz ushbu dasturimizni Galaxy Unpacked 2020 taqdimoti haqida olib boramiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Taqdimot marosim ortiqcha so'zlarsiz, yangicha turdagi egiluvchan ekranli Samsung Galaxy Z Flip smartfonining namoyish etilishi bilan boshlandi. Rasmiy video namoyishidan so'ng Samsung kompaniyasining Buyuk Britaniya bo'limi marketing boshchisi Rebecca Hyost so'zga chiqdi. U o'z so'zida Samsung kompaniyasi o'tgan yili Samsung Galaxy Fold'ni ishlab chiqarib, texno olamda yangilik qilgan bo'lsa, bu yil ham u Samsung Galaxy Z Flip'ni ishlab chiqarib, kelajakka bo'lgan katta qadamni qo'yganini aytib o'tdi. So'ngra hammaning e'tiboriga Rebecca o'z Z Flip smartfonini namoyish etdi. U juda chiroyli ko'rinishga ega bo'lib, sirtqi qismi yaltiroq va o'lchamlari jihatidan juda qulayligi shundoqqina ko'rinib turardi. Shuningdek, u 3 xil rangli, yaltiroq ko'k, yaltiroq qora va yaltiroq oltin ranglarda mavjud ekanligi e'tirof etildi. Biroz o'tib, ushbu smartfonning ustki qismida joylashtirilgan kichik touchbar mavjudligi, ushbu touchbar yordamida turli bildirishnomalar, qo'ng'iroqlar, Bixby assistenti, Gmail, soat va shu kabi ko'plab ilovalarni smartfonni ochmay turib boshqarish imkoniyati haqida gapirildi. Shuningdek, Rebecca'ning o'zi smartfonning imkoniyatlari, bukiluvchi mexanizmi haqida biroz gapirgandan so'ng, omma e'tiboriga ikkinchi rasmiy video namoyish etildi. Ushbu yangi turdagi smartfon 14-fevraldan sotuvga chiqarilishi va oddiy turdagi Z Flip smartfonining narxi $1380 boshlanishi haqida e'tirof etildi. To'g'ri, ushbu narx ancha qimmat, lekin bu innovatsion smartfondir. Undan tashqari smartfonni yangi dizaynga ega bo'lgan, ya'ni taniqli dizayner Tom Brown tomonidan taqdim etilgan moda olamining fanatlari uchun alohida versiyasi ham mavjuddir. Ushbu dizaynga ega bo'lgan smartfonlarning narxi hozircha noma'lum, lekin shunisi aniqki, ushbu smartfonlar oddiy Z Flipdan ancha qimmat bo'ladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, sahnaga kompaniyaning yangi direktori Tim Roth tashrif buyurdi. U avvaliga barcha insonlarga minnatdorchilik bildirdi. So'ngra 2020-yil innovatsiya olamining yangi davri bo'lishi haqida ta'kidladi. Shuningdek, u 5G texnologiyasi, yangicha himoyalangan Samsung ilovalari, smartfonlarni himoyalashdagi yangiliklar haqida so'zlab, 2020-yilning yangi flagmanlarini namoyish etdi. Ushbu smartfonlar Samsung Galaxy S20, S20 Plus va S20 Ultra smartfonlari bo'lib, bir-biridan uncha ham farq qilmaydi. Ko'pchilik nima uchun smartfonni Samsung Galaxy S11 emas, balki S20 deb atagani bilan qiziqdi. Kompaniya xodimlari esa buni 2020-yilga bog'liq ekanligini tushuntirdi. Taqdimotning mana shu nuqtasida TM Roh odamlarni hayratga soldi. Gap shundaki, u operatorni yoniga chaqirib, taqdimot marosim Galaxy S20 smartfoni orqali tasvirga olinayotgani va jonli efirga uzatilayotganligi haqida aytib o'tdi. Ha do'stlar, bu hayratlanishga arzigulik voqea bo'ldi. Chunki tarixda birinchi marta bunday katta taqdimot millionlab odamlarga smartfon orqali tasvirga uzatildi. Tasvirning sifati shu qadar zo'r ediki, buni hatto millionlab tomoshabinlar payqamadi. Shundan so'ng TM Roh o'z joyini tark etdi. Uning o'rnini esa kompaniyaning AQShdagi bo'lim boshchisi Drew Blackant egalladi. U avvaliga smartfonlarga o'rnatilgan 5G va kameraning yutuqlari haqida gapirdi. Smartfon kamerasidagi eng yaxshi zoom, smartfonning 8K sifatda videoga suratga olishi insonlarni hayratlantirdi.
Shundan so'ng omma e'tiboriga San-Fransisko ko'chalarini S20 orqali suratga olingan videosi va undagi kuchli stabilizatsiya haqidagi video namoyish etildi. Shuningdek, Triumph agarda sizga maksimal stabilizatsiya, maksimal zoom va maksimal sifat kerak bo'lsa, unda S20 ni xarid qiling deya ta'kidladi. O'z so'zining davomida Triumph agarda sizga bundan ham kuchliroq smartfon kerak bo'lsa, unda S20 Ultra ni xarid qiling deya S20 Ultra haqida so'z boshladi. Ushbu smartfon kamerasi S20 dan ham ancha funksional va sifatli ekanligi. Unda Samsungning eng yaxshi sensori, 108 megapiksellik kamera, 8K sifatli videoga tasvirga olishi, shuningdek kameraning 10 karra optik kattalashtirish va dunyoda birinchi marta 100 karra raqamli kattalashtirish imkoniyatlari insonlarni hayratga soldi. Shuningdek, Samsung smartfonlaridagi Netflix, Google Duo, Xbox kabi ilovalardagi bir qancha o'zgarishlar haqida so'z bordi. Shundan so'ng sahnaga David Park so'zga chiqdi. U smartfonlardagi o'yinlar borasida yangi qadamlar tashlangani haqida aytib o'tdi. Samsung Galaxy S20 smartfoni 16 GB operativ xotira va eng so'nggi Exynos va Snapdragon protsessorlari bilan jihozlanishi haqida ma'lumot berdi. Bu hali hammasi emas. Samsung Microsoft kompaniyasining Xbox bo'limi bilan birgalikda smartfonlar uchun Xbox o'yinlari va gamepadlarni ishlab chiqarishda kelishim tuzdi. So'ngra Samsung o'zining yana bir mahsuloti, ya'ni Galaxy Buds Plus simsiz quloqchinlarini omma e'tiboriga havola etdi. Yangi quloqchinlarning ovoz sifati yaxshilanganligi va ularning bir martalik to'liq zaryadi endilikda 22 soatga yetishi ta'kidlandi. Keyin esa taqdimotning eng kutilgan nuqtasi, ya'ni flagmanlarning narxlari e'lon qilindi. Bunga ko'ra Samsung Galaxy S20 smartfonining narxi $999, Samsung Galaxy S20 Plus smartfoni $1190, Samsung Galaxy S20 Ultra smartfoni esa $1390 baholandi. Taqdimot marosim oxirida Google kompaniyasining xodimi va kompaniyaning yangi direktori TM Roh insonlarga minnatdorchilik bildirib, kelajakda bundan ham zo'r innovatsion texnologiyalarni namoyish etib, insonlarga xizmat qilish haqida aytib, taqdimot marosimini yakunladi. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa yoki shunchaki foydali bo'lgan bo'lsa, unda like bosing. Videoni do'stlaringiz bilan bo'lishing va kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Shunda siz bizni yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan Faktlar TV kanali edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.